Assalomu alaykum. Ushbu o'tayotgan haftada Al-Xorazmiy maktabida xorijiy tillar haftaligi bo'lib o'tdi. Ushbu videorolik orqali sizlarga islomda ilm va uning jamiyatdagi o'rni haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Qur'oni Karimning Toha surasining 114-oyatida Robbi zidni ilma, ya'ni Robbim ilmimni ziyoda qil deb nozil qilingan. Bundan anglash mumkinki, ilm olish har bir musulmon uchun farzdir. Ya'ni hadisda talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin deyiladi. Qolaversa, payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan nafaqat aniq fanlar, balki ijtimoiy fanlar, shu jumladan tillarni o'rganish haqida Imom al-Buxoriydan sahih hadislar yetib kelgan. Hadisga ko'ra, payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z kotibi, sahobasi Zayd ibn Sobitga ibroniylar tilini o'rganishni tavsiya etadilar. Bu orqali payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki millat o'rtasidagi aloqalarni do'stona, diplomatik ravishda yurg'izishni nazarda tutganlar. Xulosa o'rnida sizlarga ilm olishdek mashaqqatli yo'lda zafarlar tilab qolamiz. سعادتي وأفكاري تجري